Ko'riladigan choradan to'g'ri xulosa chiqarish, o'z ayblarini tan olib tuzalish yo'liga kirish insonga xos, lekin shundaylar ham borki, odamiylikni unutib, g'arazli maqsadini amalga oshirish yo'lidan qaytmaydi. Unda qayta jinoyat qilishga moyillik kuchli. Afsuski, bundaylarning qilmishi tufayli kimlardir jabr ko'radi. Poytaxtimizda bo'lib o'tgan navbatdagi sud majlisida ham ana shundaylardan birining jinoyat ishi atroflicha ko'rib chiqildi. U muqaddam ham xuddi shunday jinoyatni sodir etib kelgan va shunday bo'lsa-da o'zgalar mulkiga ega chiqish yo'lida jinoyat qilishdan qaytmagan. Sudlanuvchi muqaddam Rossiya Federatsiyasi sudi tomonidan bosqinchilik bilan 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosiga tayinlangan. Shunga qaramasdan o'ziga tegishli xulosa chiqarmay, yana jinoyat sodir etgan. Sudlanuvchi 2021-yil 15-noyabr kuni soat 15:00larda Toshkent shahar Olmazor tumani Orzu mahallasi hududida joylashgan 243 umumiy o'rta ta'lim maktab binosini ta'mirlashda ishlayotgan jabrlanuvchilar bilan maktab binosining ishchilarga yotoqxona sifatida foydalanayotgan konsertlar zali binosida o'tirib, aroq spirtli ichimlik iste'mol qilishib, o'rtalarida kelib chiqqan o'zaro kelishmovchilik natijasida janjallashib, uning ko'krak va qorin sohalariga oyoqlari bilan bir necha marotaba tepib, uning og'ir darajadagi tan jarohati yetkazgan. Sudlanuvchi maktab binosida yana bir ustani tanasining turli a'zolariga qo'llari bilan urib 300 ming so'm pullarini olib qo'ygan. Mana aytdim, ular bilan birga o'tirishgani menga tashlangani bir mush urganman. Bu yoq onadan ketib menga tashlanganlar, bu yoq urganman. Keyin jiyanlarni menga qo'yib berganlar deb ma'lumotga. Birini surganman, keyin ba'zilar pokoysa qilishgan, birga o'tirganamiz, birga ishganmiz. Keyin biz ketganmiz u yerdan chiqib. Ertasi kun kelsak, bular o'zi uyga ketgan ekan. Bular o'zi ishini tugatgandi. Ishini tugatib, mani mehmon chaqirishgan, bular jiyan Shuhrat Nuriyevman. Oradan 2 oy o'tyaptilar, mani olib kelishyaptilar. Agar mani ayrim bilan o'lganda, mani 2 kun ham ko'chada qo'ymasdilar. Jazosini olsin, jinoyatga yarashib. Jabrlanuvchi 2021-yilning 24-noyabr kuni shifoxonada vafot etgan. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil 8 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Bu kun Ozoda Fayzullayeva, Doniyor Usmonov, Toshkent.